Jigarlar, hammaga salom, sizlar bilan man Fakir o'zman jigarlar. Короче, bugungi videoda mana shu orqamdagi videodan o'tamiz. Faqat orqamdagi qishloqda agar mana shu yerda 3 ta jon bo'ladi. 3 ta jon bilan agar bu yerdan o'ta olmasak, mana bu qishloqni portlatib yuboramiz. Avvalo videoni ko'rishdan avval like bosib obuna bo'lib qo'yamiz jigarlar. Albatta bu videoni hamma ko'rishi kerak. Avval survivalga o'tkazib olamiz. Survivalga o'tkazdik. Короче, jigarlar, obuna bo'lib qo'yamiz jigarlar, iltimos. Shu iltimos, mana shu hozir dekabr, mana shu dekabr tugadi, yo'q, 1-yanvar. Mana shu yanvarda oxirigacha хотя бы bitta jon ketdi. Jigarlar. Бля, sizlarga gapiraverib men esimdan chiqib qolibdi-ku. Короче, jigarlar, короче, bu mana shu yanvarda oxirigacha bitta jon ketdi aytgancha. Mana shu yanvarda oxirigacha biza mayli, хотя бы 200 ta bo'laylik, mayli. 200 ta, 200 ta. Kiramiz ichiga. O'ldirsak bo'ldi, biz tez o'ldiramiz. Yerda kuch olamiz. Короче, mana ikkinchi topshiriqdan ham o'tdik bolalar. Tez-tez mana tashlaymiz ade. Tashaley. Yerga tasha. Nari yerda sut bor. Короче, jigarlar, ikkinchi topshiriqdan o'tdik. Uchinchi topshiriq, mana uni olamiz. Uni tashlab ketamiz bu yoqqa. Mana buni ham tashlaymiz. Jigarlar, videoni ko'rishdan avval like bosib qo'yamiz, iltimos. Mana effekt tugadi. Buni olamiz. Endi bun bilan o'tishimiz kerak. Oxirgi urinish. Yes. Yes, bolalar, jigarlar. Yes. Короче, ay, voy бля, jigarlar. Uchinchi urinish yetdi. Jigarlar. Вообще, yu. Boshidan o'tish kerak endi hammasidan. Respawn, mana respawn pointdamiz. Hech kim aytdim, tushib ketmaylik. Mayli, yes, aha. Bo'ldi, o'tdik. Ketdi, ye, ketdi, ye. Короче, obunachilar, videoni ko'rishdan like bosib qo'yamiz, iltimos. Men mana shu yozda oxir, mana shu yanvarda oxirigacha, ya'ni yanvarni oxirigacha men tezroq nechta bo'lsam bo'ladi? Ikkita bo'lamiz. Voy jigarlar, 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 voy бля. Mana shu oxirgi imkoniyatim. Mana shu oxirgi. Mana jigarlar. Mana. Mana. Jigarlar, oxirgi imkoniyat. Oxirgisi. Albatta videoni oxirigacha ko'ramiz bolalar. Jigarlar, бля, заебал уже. Mana shu oxirgisi lekin. Sanab turishlarmi o'zi? Parkour kirmaydi xullas. Jigarlar, iltimos like, obuna. Videoni past o'ynamanglar. Mana yana bitta imkoniyat qoldi. Jigarlar, iltimos. Короче, mana shu yana bitta imkoniyat qoldi. Bitta dona jigarlar. Xullas, obuna bo'lib qo'yaylik, iltimos. Xullas, obuna jigarlar. Ko'p jigarlar bordim, xullas, obuna bo'lib qo'yaylik, iltimos. Iltimos, mana shu ko'p odamlar obuna bo'lmasdan ko'ryapti. Men tezroq 1000 ta bo'lishim kerak-da, bolalar. Qizlar nimagadir tez stream qiladi. Stream qilib turib, nimagadir ham o'tib qo'yadi-da. Ana shu jigarlar, biz ham o'tsak yomon bo'lmasdi lekin. Iltimos, sizlardan iltimos. Xullas. Voy oningni. Bolalar, mana shu yerdan o'tmagunimizcha men mana shu yerda turaveraman. Menga farqi yo'q. 4 minut bo'libdi video boshlanganiga. Tezroq o'tishimiz kerak. Endi mana. 3 blokdan qaysi гандон o'ta olmaydi? Бля, bolalar, бля. Vaqt o'tib ketyapti, просто bor-u, bomba bu yotibdi. Hali buni joylash kerak. Noutbukim bor, video olaman noutbukda jigarlar. Просто launcherda qanaqadir ham videoga menga anavi kerak. Mayli. Короче, menga video uchun nima kerak? Video oladigan kerak. Voy, o'tdik mana jigarlar. Video olishga, noutbukda video olgani narsa kerak menga. Ilova kerak. O video olganimda, men noutbukda olgan paytim, launcherda olgan paytim menga ovoz eshitilmayapti videoda. Shuning uchun mana telefonda olyapman. Noto'g'ri tushunmanglar, noutbuki bor, lekin noutbukda olmayapti deb o'ylamanglar. Mani manda anu ilova yo'q noutbukimda. Ular tezroq tushimiz kerak. 5-minut bo'lyapti, bo'lyapti. Shundaqa gapirib ham turamiz. Ha ha ha. 1000 ta bo'lishimiz kerak. Jigarlar, qizlar 1000 ta bo'lgan payt biz 1000 ta bo'lmasak uyat shekilli. Ha, uyat shekilli. E, короче, ming marta o'tib ketgan, короче. Nima o'tamiz. Bo'ldi, o'tdik hisob. Jigarlar, videoni oxirigacha ko'ramiz. Ya, bile. Boyagi joydan chiqamiz. Boyagi joy. Yana bitta qazib qo'ysak, kuchli bo'lar ekan. Короче, obuna bo'lib qo'yamiz. Obuna va like sizlarni kutibdi. Davay jigarlar, o'qiymiz tezroq. G'olibmiz o'rtadagi. Obuna bo'ling, iltimos, obuna bo'ling iltimos jigarlar, like bosing iltimos jigarlar. Endi boramiz, qishloqqa boramiz. Ketdik qishloqqa. Portlatamiz xullas qishloqni. Qishloqni ko'rasizlar. Hozir men bitta kreativga o'tib olay. Jigarlar, kreativga o'tib olamiz. Kreativga o'tamiz va ketdi u jigarlar. Yana keyingi videoda nima chiqarsak bo'ladi? Kommentariyada yozib ketamiz. Yes, jigarlar, bo'ldi. Bu tugmani bossak endi sal uzoqroqqa, chunki FPS qattiq qotishi mumkin jigarlar. Mana, yepana jigarlar. Obuna bo'lganlaringga mana shuncha narsa ko'ryapsizlarmi jigarlar? Yana nima bo'lmaydi deb o'ylaysizlar. Mana butun qishloqni yo'q ko'ryapman. Butun qishloqni ko'ryapsizlar. Jigarlar. Endi ham obuna bo'lmasangiz endi uyat bo'lsa kerak jigar. Iltimos obuna bo'lib qo'ying. Sizdan obuna va like ni kutaman. Keyingi videoga mayli 40 ta like iltimos, 10 ta komment. Menga yana 10 ta obunachi emas, mayli 5 ta obunachi kelsa shu videodan men bu videoni keyingi safar Bedrockda singlim bilan yoki o'rtog'im bilan bellashaman. Kimda narsasi zo'r va narsa qurish, jang o'ynaymiz xullas. Videoni ko'rishdan avval like bosib qo'ygan bo'lsangiz sizga rahmat. Bu videodan menga 5 ta dona obunachi, 10 ta, mayli 5 ta komment, 5 ta obunachi va 35 ta like kelsa, men bu videoning keyingi qismini olaman. Albatta jigarlar, aktivni ko'tarib tashlaymiz. Xullas, qizlar nimaga? Mana qaranglar, qizlar bir oyda stream qilib mana 100 mingta bo'lyapti mana. Misol uchun Feliza, misol uchun Feliza Pubuk. Men nima, meni nima joyim kam ulardan? Obuna bo'lib like bosib qo'yinglar jigarlar, iltimos. Iltimos deyapman-ku. Inson insonni tushunsa kerak, meni поддержка qilib turinglar, iltimos bolalar. Keyin